Qizlar, mana qaranglar, pardani qanaqa chiroyli turibdi и приятный. Mana bu hammasi tikilgan, toshlari, anaqalari, бисер lari. Mana bu pardani metrini 55 000 so'mdan oldim, 55 000 dan metrini oldim. 8 metr ketdi. Mana shu uzun joyimizga 8 metr keldi, ketdi. Mana, to'liq qilib ham ko'rsatay sizlarga. 8 metr ketdi shu yerga. Hop, 55 000 dan metr olindi и orqasiga защитный ni ham yaxshisini oldim. Защитный ni 18 000 dan oldim metrini. Защитный sal kamroq ketdi, chunki защитный tekisku, o'sha hisobiga. Rosa ham chiroyli bo'lib qoldi. Oldin hech ham unaqa bo'lmaganda bizani uy. Mana bitta душевой kabina bo'lgan, o'sha hisobiga boshqacha ko'rinib qoldi ko'zimga ham. Yoqdim olgan pardam. Arziydimi 55 000 ga? Xitoyniki ekan. Narigi xonamniki hali bitmadi.